abdulhamid cho'lpon qor qo'ynida lola hikoya bir ikki uch to'rt besh besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n kichkina qizil ipdan bezalgan to'p, top kaftov aljib qochib ketib yerto'la og'irning devoriga yondoshib o'sgan yosh qantaq o'rikka borib tegdida sakrab hovuzga shup etib tushib ham ketdi qizlar barchasi birdan voy o'la qolay hovuzg'a tushib ketdi deb chiqirishib yubordilar to'pni tutish uchun quvalab borayotgan sharofatxon ham hovuz yonida qotib qoldi to'p suvga sho'ng'ib ketib hovuzning o'rtasidan chiqdi va qizlarning havasli o'ynoqi ko'zlari oldida gerdayib sekingina suza boshladi barcha qizlar suv yuzida erkalanib suzib yurgan to'pga biroz qarashib turdilarda bu orada bir birlariga boqishib yumshoqqina kulishib ham oldilar toji qassobning kichik qizi boshi yugurib borib og'ilning tomig'a chiqdida bir chekkaga bosib qo'yilg'on tut o'tinidan bitta uzun butoqni sindirib olib hovuz bo'yiga keldi va haligi butoq bilan suvni o'z tomoniga torta boshladi qizlar uning tegarasiga duv yig'ilib to'pning suvdan chiqishini kuta boshladilar suv yasama oqish bilan qizlar tomong'a oqa boshlag'andan so'ng yarim belidan suvga ko'milgan to'p dam botib dam chiqib sekingina qirg'oqqa keldi qizlar qiychuv bilan ushlab qamodilar suv bilan shalobbo bo'lgan to'pni sharofatxon oldida hu qochmay o'lgin tutilding ku deb yerga urdi uning bu ishiga abdulla jalobning qizi to'tixonning achchig'i keldi darrov borib yerdan to'pni oldi va hoy bunda nima yoziq buning joni bo'lmasa o'zingiz tushirib bu boyaqishni tag'in qarg'aysizmi deb to'pni suvdan chayqab olgandan so'ng labini tishlab bor kuchi bilan siqmoqqa boshladi sharofatxon qizlarga qarab baribir qancha siqib quritmoqchi bo'lsakda ho'l to'p chiqmaydur endi boshqa kimning to'pi bor voy o'la qolay hech qaysinglarniki yo'qmi saltanat seniki bor ediyu meniki bor edi yu tunov kuni gulnora o'lgur yo'qotib kelibdilar bo'lmasa o'yin tugabdirda yo'q boshqa o'yin qilamiz hu o'la qolsin to'p o'yinidan ham yaxshisi bormi hay sharofatxon siz o'zingiz kira qolingiz o'ris to'pingizni olib chiqasiz o'ris to'pim yorilib edi ku voy essizgina qachon qachonlar yu shu vaqtda bog'ining kichkina eshikchasidan hovruqqancha yugurib bir kichkina qiz kela boshladi turg'un bo'sh birdan ha ana mening singlim chiqib qoldi uyga to'pga yuboraman dedi barcha qizlar ha ha fazilatni yuboramiz dedilar kichkina qiz fazilat yugurib kelib opasining bo'yniga osildi bir chekkaga chiqing opa sizga qiziq gapim bor barcha qizlar birdan qizig'i o'lsin qizig'i ayta ber barchamizg'a yo'q opamning o'ziga aytaman bo'lmasa opang bizga aytib beradilar egachi singil hovuz bo'yig'a ketdilar eshmat qorovulning mamadana qiziq gaplari bilaturg'on qizi tillaxon turib qiziq gapi nima bo'lar edi aytmasa ham bilaman aytchi bilsang nima bo'lar edi turg'un boshga kuyov kelgandir barchalari kulishdilar turg'un bo'sh qaytib keldi da o'la qolsin tilla menga kuyov emas sharofatxonga sovchi kelibdilar dedi qizlar bir birlariga qarashib oldilar sharofatxon qip qizil qizarib turg'on yerida qotib qolg'on edi sharofatxonning otasi samandar aka ilgaridan ot chiqarg'an bir savdogar edi shuncha og'irlik yillarda qiymat kasot vaqtlarda ishini tarqalatib kelib oxiri o'zg'on yili erta bahorda sing'on bor yo'g'ini qarziga sotib bergandan so'ng juda so'fi bo'lib eshonlarnikida chuvillashib qolgan edi erta bilan saharlab eshonnikiga ketar zikr bo'lsa bo'lmasa eshonning ishini qilib kechqurun shomlatib uyiga kelar edi uyga kelgandan so'ng ham bir qoshiq quyuq suyuq bo'lsa totinib malla joynamozining ustiga chiqib o'ltirib qahrabo tasbehini necha davr aylantirib vazifalarini o'qir so'ngra to yarim kecha sahargacha hu'ngur hu'ngur yig'lar edi bir kuni eshonnikida katta va qizg'in bir zikr bo'ldi zikrga boshqa shaharlardan ham o'tli nafas bilan o'qiy turg'on hofizlar keldilar xonaqoqning ichi zich to'ldi erta bilan bomdoddan so'ng boshlang'on zikr xustonga yaqin zo'rg'a tugadi sharofatxonning otasi samandar aka ilgaridan ot chiqarg'an bir savdogar edi shuncha og'irchilik yillarda qiymat kasot vaqtlarda ishini tarqalatib kelib oxiri o'zg'on yili erta bahorda sing'on bor yo'g'ini qarziga sotib berganidan so'ng juda so'fi bo'lib eshonlarnikida chuvalashib qolg'on edi erta bilan saharlanib eshonnikiga ketar zikr bo'lsa bo'lmasa eshonning ishini qilib kechqurun shomlatib uyiga kelar edi uyga kelgandan so'ng ham bir qoshiq quyuq suyug'i bo'lsa totinib malla joynamozining ustiga chiqib o'ltirib qahrabo tasbehini necha davra aylantirib vazifalarini o'qur so'ngra to yarim kecha sahargacha xungur hu'ngur yig'lar edi bir kuni eshonnikida katta va qizg'in bir zikr bo'ldi zikrga boshqa shaharlardan ham o'tli nafas bilan o'qiyturg'on hofizlar keldilar xonaqoqning ichi zich to'ldi erta bilan bomdoddan so'ng boshlangan zikr xuftonga yaqin zo'rg'a tugadi bir necha kishi o'zidan ketib u yer bu yerda uymalanib qoldilar yong'on so'flardan bir ikkitasi jazavaning ortig'lig'idan borib o'zlarini hovizg'a tashladilar qisqasi bu kun qiyomat bo'ldi ertasi kuni erta bilan xonaqoqning mehrobi oldida hazrat eshon o'ltirganlar ikki yonlarida uchtadan olti hofiz bir o'n besh chamasi muridlar eshon qutlug' boshlarini qo'yi solib sukutga ketganlar tashqarida to'polon shovqin bir qo'y yetaklagan biri non ko'targan biri kiyim sarpo samandar aka qonaqoqdan chiqdi haligi nazarlarning barchasini ko'rdi ko'zdan o'tkazdi ha balli barakalla sulton orifning jamollarini ko'ring deb jabrab hazrat eshonning quchoq quchoq duolarini qonoqoqdan chiqarib berib turg'on so'fi kulib o'ynab samandar akaga da ha boy aka nazrdan darak bormi dedi samandar aka darvozadan chiqar ekan bo'lib qolar so'fi dedi samandar aka uyga kelgunicha ko'ngildagi tuyg'ular bilan tortishib keldi o'zining piri va ustoziga tuzukkina kattagina iloji bo'lsa boshqa muridlar bera olmag'an bir narsa bermoqchi edi biroq uyda arzigudek bir narsa yo'q arziyturg'on narsalar bo'lsa barchasi qarzga ketgan ko'p o'yladi biroq hech bir narsaga ko'ngli qaror topmadi agar ilgargi vaqtim bo'lsa tutar edim og'ridi bir boyliqlari tushdi to'riq vaqtm agar ilgargi vaqtim bo'lsa olaqashqani tutar edim og'ridi bir boyliqlari zamon'adavlatlari esiga tushdi q to'riq yo'rg'asiboyi tevadek zavod oti uch faytun yer suvi uncha munchani berishni o'ziga ep bilmadi boshqa nazrlarni bosib ketgundek bir narsa berishga o'ylar edi birdan yo'ldosh boyvachcha esiga tushib ketdi yo'ldosh boyvachcha uch botmon guruch bitta yaxshi uloqchi ot bosh oyoq kiyim berdi shunday hayollar bilan havlasiga yetib ichkari uyga kirmoqchi bo'lg'on edi xotini to'xtatdi ichkarida xotinlar bor siz tashqari uyga kirib turing qo'noqlari osh suv qilg'on edim men sizga osh olib chiqay samandar aka kichkina tovoqdan oshni yolg'iz o'tirib yemakka tutindi oshni yarim talg'on ham yedi oldinga xotinni chaqirib qarshisiga o'ltirdi yaxshi ham kelib qoldingiz otasi qizingizga sovchilar kelib men nima deyishni bilmay turib edim kim ekan ular qayerdan ekan anovi aziza otin bilan rustam akaning xotini o'zingizning eshoningiznikidan sovchi bo'lib kelishibdilar endi eshonning o'zlari ham qarib quyulmag'on achib suyunmag'onlar deya ikkita xotinlari ustiga tag'in bu bu so'zni eshitishi bilanoq samandar akaning ko'zlari chaqchayib ketdi to'g'rimi eshonnikidanmi to'g'rimi eshon nega o'zimga mazmun qilmadilar ekan endi katta odam men sovchilarga hali qizim yosh endi o'n yettiga chiqdi dedim shunday deb javob bera qolaymi bu vaqt kimdir tashqaridan bir xotin tovushi eshitildi qumrbush qo'noqlari turishdilar qumribush o'rnidan turdi eriga bir nima degandek qaradi samandarboy bir yosh qizini bir eshonni boyagi nazr niyozi masalasini eng so'nggi kimsan hazrat eshonning kuyovliklarini o'ylab turdi da bitta qizimiz bo'lsa hazrat eshonimiz'a tutdik sadag'alari ketsun degil dedi qumribush kutilmagan bu gapdan oqardi ko'kardi suvratdek qotib devorga suyalib qoldi sharofatxon samandar akaning bittayu bitta qizi edi bu qiz shu tegranining ko'rklikda chevarlikda sho'xlik va o'ynoqlikda bittayu bittasi edi mahalla ko'yning o'spirinlaridan ikkita uchtasi bir yerga yig'ilsalar topxon tutqonlarim shul sharofatxon masalasi bo'lur bu Bo qiz qaysi xudo yarlaqog'iniki bo'lur ekan kimning uyini obod qilar ekan deb bosh og'ritar edilar sharofatxonning eshonga berilishi xabari chiqqandan so'ng butun mahalla ko'y yana bir necha kun shuning dovrig'ini qilishdilar ko'chada qator qator aravalar chopishib bir birlaridan uzishadirlar o'n o'n besh aravaga to'lg'on xotinlarning tartibsiz yor yorlari dunyoni buzib ko'kni ko'tarib borar edi sandiq ko'rpa gilam tugun va boshqa narsalar yuklangan va yuklar ustiga yana bitta ikkita kampir o'tqazgan aravakashlar ilgarigilardek bir birlari bilan basma baslashib chopishar edilar shu guldur sholdir shovqin suron qiy bilan ketayotgan kuch eng so'nggi eshonning eshigiga yaqinlashdi ko'chaning o'rtasiga gurillatib yoqilg'on alangasi osmonga chiqqan o'tinning tegrasiga to'plang'on bir to'p erkaklar tovushlarining boricha yor yorni cho'zg'on ularning bergi biqinida boshiga paranji yoping'on chopon tashlag'on ro'mol tutg'on xotinlar kelinlar qizchalar o'z oldinlarig'a katta to'p bo'lib ular ham yor yorni qo'yib yuborg'on edilar taxta taxta ko'pruk taxting bo'lsin yor yor payg'ambarning qizidek baxting bo'lsin yor yor uzun uzun arg'amchi halunchakka yor yor chakan ko'nglak yarashar kelin chakka yor yor o'tning tegrasiga to'plang'on er xotin barchasi birdan kelin keldi kelin keldi deb yuborishdilar bir necha yigit quchoq quchoq g'o'zapoya olib chiqib o'tning o'rtasiga tashladilar o't yana kuchaydi yana alanga berdi har kim pitirlab qimirlab qoldi bolalar qiz kelayotg'an tomong'a qarab chopishib ketdilar shovlqin to'polon orasida aravalar yotdilar xalq orasida ana kelin ana qiz tushgan arava degan gaplar boshlandi aravakash kelinli aravani namoyishkorona bir suratda o'tning o'rtasidan otni qamchilong'on olib o'tib eshikka yaqin bir yerda to'xtatdi kuyov pochcha kuyov pochcha taqsirim qanilar qoch qoch degan tovushlar ko'tarildi bir vaqt oppoq soqolli qari bo'shashxon bir chol kuyov to'ra ustiga zarbob tun kiyib katta o'rama belboqqa bog'lag'oni holda bir muncha oqsoqol muridlari o'rtasida sekingina sudralib aravaga yaqinlashdi yana xalq o'rtasida ko'taringa kuyovpochcha ko'taringa o'zingizni tetik tuting taqsir ha taqsir ko'taring chol titrak qo'llarini aravaga uzatib qizni ko'tardi va bir ikki odim bosqondan so'ng yerga qo'ydi yana xalq chug'urlashib ketdi barakalla taqsir barakalla bo'sh kelmadilar taqsirim hali bellari baquvvat ekan taqsirimning bu shovqin qiychuv to'polon yarim kechaga borib to'xtadi haligi tomosha o'rni bo'lg'on ko'chada kishilar arib qop qorong'u jimjit bir ko'ristonga aylandi bu vaqt eshonning eshigidan ikki yosh yigit chiqdilar hu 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 ko'cha juda qorong'u ku shuni aytgila osmonida dorig'a ham bitta yulduz topilmaydur ber bu kecha xuddi eshon boboning ko'nglidek bo'libdir Doğru ya men qizg'a achinaman boyaqish kelib kelib kimniki bo'ldi ya nimasini aytasan otasining uyi kuysin odam emas ekan soqolli oppoq tutadek qilib nevarasidek bir qizni aravadan olishini qara kishi chidamas ekan shuni bir narsaga o'xshatg'im oh keldiyu o'xshata oh olmadimda shu choq bir burchakda ko'cha poylab yotqan mamat qorovul yig'lag'onday qilib hushtagini chalib oldida nimasini aytasiz yigitlar dunyo o'zi shunday teskari dunyo ekan lolaning ustiga qor yog'adi dedi yigitlar javob bermadilar va qorong'ulik quchog'iga kirib yo'q bo'ldilar